Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, aziz ishonch mijozlari. Bizda bo'layotgan 1+1, ya'ni ikkinchisi tekinga aksiyamizda Rustam akamiz kelganlar. Rustam aka nima narsa qildi bizdan? Ishonch do'konidan muzlatgich xarid qildim va kir yuvish avtomat kir yuvish mashinasini xarid qildim. Avtomat kir yuvish mashinasi va muzlatgich xarid qilganlar. Bizda olayotgan mahsulotingizda bonusi nima chiqdi? Men olayotgan mahsulotimga bir 6 millionga yaqin bonus chiqdi. Men bunga gaz plita va boshqa maishiy texnikalarni oldim. Anaga. Akamiz 6 milliondan ziyod bonusi bo'lgan ekanlar. Maishiy texnikalarni bonusga olyaptilar. Siz aziz mijozlarimizga kutib qolamiz ham. Bizda bo'layotgan muomala madaniyatimiz qanday? Sotuvchilar, zaldagi Hammasi o'z o'rnida, muomala madaniyati zo'r, ishonchli. Hammalaringizni tavsiya qilaman. Ko'rib turganingizdek, minnatdor o'zimizning mijozlarimiz. Sizlarni ham kutib qolamiz. Aksiyamiz hali davom etadi. Soat 8-9:00 gacha Ishonch savdo markazi do'konlari siz aziz mijozlarimiz uchun ochiq. Barchangizni Ishonch do'konlarida kutib qolamiz.